Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan Shohnorbek Ras, do'stlar. Bugun sizlar bilan nima qilamiz? Bugun sizlar bilan o'rgandik Minecraft o'ynaymiz, jigarlar. Bugungi mavzumiz park mavzusi, jigarlar. Bugun nima qilamiz? Parkni обзор qilib chiqamiz, jigarlar. Bu 3 do'stlar kadrining yarim qismi, bitta joyi bu, ya'ni bu Doniyorni biznesi, jigarlar. Buni hali yarmi qilib tugamagan, qilib tugatmaganmiz ham. Bu hali yonlari nima bo'ladi? Doniyor, salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum, do'stlar. Tabriklasanglar bo'ladi. Men o'zimga shaxsan biznes qildim, do'stlar. Park bu anavi pulli emas. Bu pulni berasiz. Bitta bilet olasiz. Xohlagan bu anavi attraksion nimangizga. Короче, Xullas, bu, jigarlar, bugungi o'yinimizda обзор bo'ladi, jigarlar. Bugun nimalar qurganimizni обзор qilib chiqamiz va, do'stlar, nima qilamiz, bu parkni davomini quramiz. Xo'p, qani bo'lmasam, do'stlar, boshladik. Park mavzumiz, jigarlar. Ketdi уже. Nima bo'lgan? Ancha просмотр yig'ibdi. Mana 400 kishi ko'rgan. Mana bizning darvozamiz va kirding mana shu, jigarlar. Hali xudo xolasa mana bu yerlarga ham nasib qilsa nimalar yasamoqchimiz. Mana bu, jigarlar, bizani kattakon fontanimiz, jigarlar. Katta, kichkinasi ham bor. Mana bu yerda Hali hammasiga fontancha. minamiz, jigarlar. Mana bu yerda akvapark, jigarlar. Bu yerda kamon bilan o'tib o'tib Otib-de. otib narsalar yotib olsangiz bo'ladi. Mana bu biletxona, jigarlar. Bu yerdan kelib bilet olasizlar mana bu yerdan kelib. Va batut, jigarlar, labirint, oynali va Attraksion. Yo'q, attraksion emas, pastidagi qayiq bilan suzadigan joy va eng asosiysi, eng ko'p vaqt ketgan narsa bu attraksionimiz, jigarlar. Ko'ryapsizlar, u yo'q ko'rinmayapti, jigarlar, hattoki. Birinchidan bitta bilet. Qani bo'lmasam, yo'q, bu yerdan olmaydi, jigar, mana shu yerdan olamiz. Qani bo'lmasam, Bitta ham bilet Chiqarkan. oling. Yo'q, mani narsam turgan ekan, jigar. Mana bitta olib oling. Biletni olasiz, jigar, ketdik qani. Любой o'tadi, jigar. Qani? Kelizim. Bittadan. Bittadan kamonni oling, jigar, hammasini обзор qilib chiqamiz. Do'stlar, buni kreativ o'ynashyapti demanglar. Va kreativ shunchaki обзор, jigarlar, hali nima? Ana u javob. Javohirni vaqti bo'lmadi, jigarlar, qishloqda qiladigan ishi bor ekan. Yo'q, bizga yoshda o'qish kerak emas, bizga kreativ deymiz. Kelasi shu yerdan o'taverasiz, jigarlar. Otsanglar hali ko'rmaganmiz. Vah, Yo'qma, yo'q, o'sha yerda qila olmayman deb o'ylayman. Yes sir, jigarlar. Vah. Hali mana shu yerlarga hamma yoqqa o'yinchoqlar ilamiz, xudo xohlasa. Keyin yutganga o'yinchoq, jigarlar. Vah. Ikkinchisini ham otaman, jigar. Ё-моё. Так, kim mana shunga otsa yutdi, ha, yutdim, jigar. Mana. Qani mana shu обзор, jigarlar. Xo'p, qani bo'lmasam ketdim. Ikkinchi attraksionimizda, jigarlar, yo'q. Uzr, kechirasizlar. Nima? Nimaga boradi? Batutga bor, yo'q, batut emas, akvaparkka boraylik. Birinchi, jigar. Kichkinaroq, jigarlar, hali Buni kiyimi ham bor. buni kattaroq qilishga harakat qilamiz. Kelasizlar, bilet bo'lsa bo'ldi, jigarlar. Kiyim bilan chiqasiz bunga. Kiyimi bor, Shonurbek. Buni uchib yoqadigan nimamiz bizani. Mana qilsangiz yo'q, uchadi. Men shu yoqdan kiyimlarni olamiz. Yo'qildi, jigarlar. Ho, yo'q. Nima u yoqda ekan, a, jigarlar? Xo'p, mana shu yerdan kelasizlar, jigarlar. Mana kiyim. Yo'qma, yo'q. Kiyim ham bor ekan bu yoqda hattoki. Ha, mana bu yoqqa kelasizlar. Qo'yasizlar. Mana bunga hozir bitta bilet. To'xtang, mana ishtonimniki ola. Biletinglarni qo'yasizlar. Bilet boshqa kerak bo'lmaydimi? Kerak bo'lmaydi. Ha, bo'ldi. Bo'shat, shotga qolsanglar, u yo'g'i shart emas, jigarlar. Qani bo'lsa bitta-bitta kelib bo'shdan tashlaysizlar. Yomma, mazza qilib keyin so'zi mazza qilib tushasizlar. Mana. Ya, mana shu ham bo'ldi. Yo'q. Texnik nosozlik bo'ldi, jigar. Bo'ldi, jigarlar, hammasi чётко bo'ldi. Qani bo'lmasam Nesko qolganlarga ketdim. Bu Qayerga bo'lar boramiz? bizani akvaparkchamiz. Yo'q, bitta labirintga boraylik. Bitta avval batut. Qiziqyapman-da. Batut, jigar. Mana shu yerdan hozir hammasini обзор qilib chiqamiz, jigarlar. Bu yerdan kelasizlar, nomeringiz necha? Masalan, man nomerim taxmin 5 masalan. 5-chi, qani qaysi biri 5-chi batut? Bunisini mazza qilib keyin sakrab, Taxminan sakrab o'ynaysizlar. Bu yerdan keyin chiqib mana shu yerlardan yo'l qilib qo'yganmiz. Bu yerdan kelasizlar, mana eshik, kirasizlar va qaytadan chiqasizlar. Xohlasanglar yana chiqib yana o'ynaysizlar, jigarlar. Bu. Tekinda. Tekin, qancha xohlasalar kelib sakrab, sakrab, mazza qilib o'ynaysizlar jigarlar. Tekin sizlarga. Akvaparkdan chiqsanglar keyin pulli bo'ladi jigarlar. Qani bo'lsam ketdi jigar, endi labirint. Buni hamma yog'ini ko'rsatdim shekilli, yo tepalari mana jigarlar. 6 ta va mana bizning labirintimiz jigarlar. Mana bu kirish, mana bu chiqish. Kirishdan kiramiz, chiqishdan chiqamiz. Mana labirintning ichi jigarlar. Qanaqa bo'lyapti? Qani ko'ramiz, qanchada. To'xtang jigar. Hozir 5:35. Qanchaga chiqarkanmiz? Qani bo'lsam ketdi. Xo'p, davay. 1 daqiqada o'tishimiz kerak jigar. 5:36:35 da o'ta olar ekanmizmi yoki yo'q, bir ko'ramiz. Nima bo'lyapti jigar? Уже chiqdim jigar. Qayerqa chiqasiz? Yo'q, bu yerda yo'l bormidi? Ha, jigar siz. Men ko'rmabman. Bilmaganmiz. Hozir chiqaman. Hozir men bir joy ana. Mana men chiqdim jigarlar. Chiqdingizmi jigar? Ha, jigar chiqdim. Mana shu otlardan chiqdingiz. Mana shu odam borasiz. Yo'q, bu. Yo'q. Borasiz. Ha, bu yerda, sharkachi va shajarga chiqib ketdim jigar. Mayli jigarlar. Qani bo'lsa, yo'q, 1 daqiqada o'timiz jigar. Вообще 1 daqiqa ham bo'lmabdi jigar. Keting endi qayoqdan bitta qayoq bilan suzib u yoqqa burib, u yoqdan bu yoqqa kelishimiz kerak jigarlar. Qayiq qani? Bitta qayiq. Olamiz. Jigarlar, hali bu qayiqlar, qayiq qo'yadigan joyni ham qilamiz jigarlar. Endi bu hali yarmida, shuning uchun nima qilamiz? Yuring jigar. Sizniki bunaqasidan, meniki oddiy. Oddiysidan jigar. Tezroq bo'ling jigar, tezroq. Xo'p jigarlar, davay. Jigar, anchagina yo'limiz uzoq ekan, ha, halidan beri yuramiz, hech emas biz yetib olsak. Xo'p, davay. Mana yetib ham keldik jigarlar. Endi bu yerdan qayrilamiz Doniyor. Qayriling. Orqaga boramiz, chunki attraksion orqada jigar. Attraksion orqamizda jigar, shuning uchun bosamiz orqaga. Aslida bu bo'lishi kerak emas edi jigarlar. Avval attraksion, keyin oxirida bu bo'lishi kerak edi. Biza attraksion eng ko'p vaqt ketgan va eng mashaqqatlisi, mehnat ko'p ketadigan attraksion uchun attraksionni qildik jigarlar. Albatta xafa bo'lmaysizlar va yetib keldik biz ham jigarlar. Mana shu ham. Qani ketdik jigar? Chiqib oling, ha, siz hali ham bo'ldi. Yetib keling jigar, men siz kelguncha kutib o'tiraman. Meni orqamdan keling jigar, bitta joydan borishimiz kerak, ikkita joydan borsak. Yo'q, ashta ikkita joydan boramiz jigar-da, poyga qilamiz jigar. Ha? Chiqib oling, eshikni yopib oling. Mana yana bitta qo'ydim sizga ham jigar. Bittasiga mining, hali bosma. Bittasiga mining. To'xtang, birga bosamiz. Yo'q, jigar men. Yo'q, men ketib yubordim. Nima bo'ldi? Ha, bo'pti, ketib yuboramiz jigar. Qarang jigar. Yo'q, bunaqa bo'lishi kerak emas jigar. Do'stlar, bo'lmadi, ikkinchi dubl. To'xtab. Uzr do'stlar, uchinchi dubl. Qani bo'lmasam ketdi, let's go jigarlar. Jigarlar, nima bo'ldi hozir? O'zidan o'zi. To'rtinchi dubl. Mana do'stlar, to'rtinchi dublimizda o'xshadi jigarlar va nihoyat biz ham chiqamiz. Bu qanchalik mashaqqatligini bilmaysizlar. Yo'q, batutlarimiz yo'qolib ketyapti. Akfa nimamiz? Mayli. Akvaparkimiz yo'qolib, batut ham yo'qolib ketyapti jigar. Labirint vashey ko'rinmayapti. O, oxirgi kelamiz. Yo, mazza jigarlar, mazza qilyapman. Yo, burni ekanmiz jigar. Mazza qilib ketyapmiz. Yo, eng zo'r joyga keldi jigarlar. Xo'p, buni hali davomi bo'lishi mumkin jigarlar. Xo'p, albatta buni davomini ham qilamiz do'stlar. Sazlikmaslik uchun albatta like va podpiska bosib, o'zlaringni chalg'itib turinglar jigarlar. Obuna ham bo'linglar jigar. Iltimos jigarlar. Yo'ma-yo'q. Botlar qorong'u jigarlar, botlar hali zo'r joy bo'ladi jigarlar. Chotga jigarlar. Shu edi. Keyin botdan kelasizlar, mana shu yerda sizlarni tushirib qo'yadi. Keyin botdan uchib qayoq bilan ketishinglar kerak. Keling jigar, shu yerdan qayoq bilan tushib, mana shu yerdan ketamiz. Aslida mana shunaqa bo'lishi kerak jigar. Mana shu yerdan chiqasiz, nima xohlasangiz qilasiz, keyin ketmoqchi bo'lsangiz bemalol ketib olasiz. Ha, buni yonlarini albatta xudo xolasa blok bilanmi, biron narsa bilan, panjara bilanmi yopib chiqamiz jigarlar. Sizlar bilan Shohnubek Ras va Doniyor bo'ldi jigarlar. Doniyor kelib olsin. Doniyor kelib oling jigar. Sizlar albatta like va bizga qo'shib qo'ying jigarlar. Nima O'z do'stlar ancha nimaga chiqibdi jigarlar, iltimos. Short qo'yuman ham ko'rmayapsizlar, iltimos sizlardan jigarlar, iltimos deyapman-ku, iltimos jigarlar. Unaqa qilmaydilar endi. Xudo xolasi Javohir ham keladi. Bu Keladi hali. Полный unga sizlarga yangi Yana yangi attraksionlar va yo'llarni yopib chiqamiz jigarlar. Sizlar bilan Shohmirbek Ras va hamda Doniyor bola jigarlar. Xayr, sog' va omon bo'linglar jigarlar. Let's go. Ciao jigarlar.